Liftlari ishlab turgan дом dan 1 metr kvadrati 300 dollardan. Buxoroda bo'lmagan narxni man sizlarga topib qo'ydim. И то uchastka yoki hovli izlab yurganlar bo'lsa, ozgina shoshmay turinglar, chunki bu kvartiramizni umumiy tepa, past, penthouselar bilan maydoni 460 metr kvadratni tashkil etadi. Shundan 180 metr kvadrati ochiq penthouse bo'lgan, 280 metr kvadrati закрытый territoriya. Faqat 280 metr kvadratni o'zi uchun to'laysizlar, 180 kvadrat penthouse'ini qo'shib beradilar. Eshikdan kirganda katta студийный zal, xohlasalaringiz o'rtadan bitta перегородка olsangiz, u yog'ini alohida, bu yog'ini alohida qilib yuborsalaringiz bo'ladi. Juda yam katta maydon, shu yog'ini o'zi bir где то 60 kvadratdan oshib qoladi. Oldida ochiq balkonlar bo'lgan, yopganlar. Bu yoqda o'ng qo'lga qaytishimiz bilan mana bu yoqda oshxona uchun joy qoldirib o'tilgan, gazni trubalari kelgan, gazga счётчик lar o'rnatib qo'yilgan. Mana bu yoqqa o'zlaringiz deraza o'rnatib olasizlar. Minimum 30 000 dollardan maksimum 50 000 dollargacha расход i bor kvartiramizni. Lekin man o'ylayman, Buxoro shahar bo'yicha bunaqa kvartira yagona bo'ladi. Taxlaganlaringizdan keyin tepalari monolit qilingan ekan. Bu juda yam katta oshxona, bir tomonini pishir tushir qildirsalaringiz, ikkinchi tomonda o'tirib choy ichadigan joylari bo'ladi. Pastdagi общий санузел xonamiz, juda yam katta санузел xona uchun joy qoldirilgan, suvlari, quvurlari bor. Bu yoqda oldida bitta yotoqxona qilib yuborasizlar. Devorlarini 80-90% joyi под маяк shkatulkadan chiqqan ekan. Bu yoqda pastdagi mehmonxona, juda yam katta mehmonxona bo'ladi. Manimcha, uzunasi bir 10 metrdan oshadi, yoniga bir 4,5 metrlar atrofida panoramli deraza bo'ladi bitta bu yoqda. Endi esa ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Videoni mana shunaqa shahardagi yagona kvartirani sohibiga aylanaman deb yurgan tanishlaringiz bo'lsa agar, ulashib qo'yinglar. Чем uchastka olgandan ko'ra shu ham uchastkani javobini beradigan kvartira bo'ladi. Pastda ko'rdingizlar, ikkita katta xona, bitta yana qilsangiz, pastda uchta xona bo'ladi. Mana bu yoqda ochiq balkonlari bor, kelsalaringiz ko'rasizlar. Bu yoqqa bitta eshik ochib olish kerak. Tepadagi keyingi xonamiz yotoqxona, уже to'rtinchi xona hisobida. Mana bu yoqda mana ochiq balkonlari, ko'rib turganlaringizdek. Bu ikkinchi xoll, pastda bitta xoll, tepada уже ikkinchi xoll bo'lyapti. Bu yoqda tepadagi beshinchi xonasi, juda yam katta xona. Mana bu yoqdan bitta eshik ochib beramiz dedilar, xohlasalaringiz. Bu eshikni ortida ham 40 kvadratli penthausi bo'ladi. Xo'p, mana bu yoqda bitta кладовка uchun joy qoldirib o'tganlar, o'zi lift xona bu yoq, atrofida kattagina bo'sh joyi bor. Xo'p, va oxirida e'tibor berasizlar, tepasi shifr bilan yopilgan, fermalari qilib qo'yilgan joyimiz. Buni oldini panoramni ko'rinishga ega qilib, mana qo'shnilar ba'zi birlar qilib olganlar bor, lekin ularniki ozgina kichikroq. Mana shunaqa qilib, panoramni qilib yopib olsalaringiz agar, oldida yana ochiq penthouselar qoladi. Shu turishida ham yarmini yopib, yozgi kravat qo'yib yoki bir sharoitlar qilib, o'tirib choy ichadigan zonalar, dam oladigan zonalar qilib qo'ysalaringiz bo'ladi. Mana shu kvartiramiz sotuvga qo'yilyapti. Kimga qiziq bo'lsa agar, raqamlarimizga murojaat qilib, kelib ko'ringlar. Narxi kvadratiga nisbatan hamyonbop holatda. Mana shunaqa ochiq penthausli kvartirani Kritini ko'chasidan 5 xonali 230 kvadratligini narxini вообще shokolad qilib topib qo'ydim man sizlarga. Bu yoqlarda, bilasizlar, kvartirani bir kvadrati 7 million, 8 million bo'lib ketgan. A man sizlarga где-то 5,5 milliondan aylanadigan kvartira topib qo'ydim. Turgan joyimiz гигантский oshxona, studiya stilida qilib bo'lsalaringiz bo'ladi. Mana shu derazadan Kriti ko'rinib turadi. Mana bu yoqdan yopib olishlaringiz ham mumkin oshxonani oldini. Katta koridor oshxonaga ulanib ketgan. Bu yoqda kiraverish eshigi, kirganda раздельный санузел. Mana bu yoqda гигантский kvartiramiz mehmonxonasi, juda ham katta mehmonxona. O'zi ham bir 6 ga 7mi, shunday bo'lsa kerak. Davom etamiz. Bu yoqda ichida санузел bilan kvartiramizni katta yotoqxonasi, любой turdagi спальный garnitur sig'adi. Bu yoqda esa kvartiramiz bo'lyapti uchinchi xonasi. Mana bu yoqda to'rtinchi xonasi, kvartiramiz hujjat bo'yicha 230 kvadrat va oxirida beshinchi xonasi, 8 qavatli g'ishtli liftli дом ni sakkizinchi qavatda joylashgan. Строй materiallari keltirib qo'yilgan, anchagina расход i qilib qo'yilgan kvartirani liftlari ishlab turgan, to'liq foydalanishga topshirilgan дом dan ko'rsatib o'taman sizlarga. Bu yoqda liftlarini joyi, kvartiramiz dubleks proyekt, umumiy maydoni 350 metr kvadrat tashkil etadi. Oshxonasi to'liq elektromontaj, santexnika montajlari bo'lgan, двухконтурный котел Viessmann firmadan, германский ni zo'ridan qo'yilgan, 24 taligidan qo'yilgan ekan. Bu yoqda e'tibor berasizlar, qimmat metallogranit kafellari keltirib qo'yilgan holatda turibdi. Bu birinchi xonasi bo'ladi. Bu yoqda yonida санузел uchun joy, to'liq elektromontajlari bo'lgan, hamma yoqqa yetadigan gipsokarton bilan profillar olib qo'yilgan. Bu ikkinchi xonasi, oldida o'zini ochiq balkonlari bilan birga tepaga chiqqanda вид ni, manzarani ko'rsataman. Videomizni oxirigacha ko'ringlar, afsuslanmaysizlar. Juda ham chiroyli manzara bo'lgan. To'liq тёплый пол ni montajlari, koridordan boshqariladigan qismi, ikkinchi qavatga ko'tariladigan joyi, yana bitta ochiq balkon, umumiy kichkina balkonlarni o'zi to'rt beshta kvartiramizda. Bu yoqda yana bitta кладовка, санузел qilsa bo'ladigan joyi, mehmonxona juda ham katta. Bu yoqda yana bitta yotoqxona, ichiga спальня qo'yish uchun joy hamda ichida o'zini санузел xonalari bilan birga beshta xona bo'ladi. Uchta санузел bo'ladi. Bu yoqda oldida yana bitta ochiq balkoni bor. To'liq, aytib o'tganimdek, elektromontajlari qilingan, profillari keltirib qo'yilgan. Bu yoqda yana qo'shimcha gipsokartonlari. Davom etamiz. Zinalar yonashishi uchun zinalarni oldida alohida kabellar tashlab o'tilgan. Bu tepada yana bitta xonasi, podyezddan ham alohida chiqsa bo'ladi bu yoqqa. Bu yoqda ham ichida o'zini парилка xonasi, bu yoqda санузел i, dushi hamda ichida парилка xona uchun joy qoldirib o'tilgan holatda turibdi. Endi esa terrasasini ko'rasizlar. Terrasani mana shu toshlarini o'ziga 20 000 расход qilganmiz dedilar. Suvdan suv to'da bo'lganda suvni ketishi uchun oyoqdan to'liq liniya tashlab, sharoitlar qilingan. Yozgi oshxona qilish uchun ham joy qoldirib, gaz chiqarib qo'yilgan. Bu yoqda suv chiqarib, раковина lar tashkil etib qo'yilgan ekan. Xo'p, bu yoqda yana дизайнерский ishlarini suratlari tayyor holatda, o'zlaringiz taxlab olasizlar bo'ladi, taxlab olsalaringiz bo'ladi dedilar. Nima deyapti manzara? Shahar kaftday ko'rinadi. Bu tomonda sharq tomon bo'lsa agar, bu tomoni Buxoro City. Bu yoqda esa yangi qurilgan zamonaviy uy joylar, kredit tomon va shu yoqdan turib закат, oftob botishida Minorai Kalon ko'rinyaptimi? Eski shahar. Вообще maza qilasizlar, xudo xohlasa. Bu yoqda terrasamizni qolgan qismi, ikki tomondan kirib chiqsa bo'ladi. Uka, proyekt bo'yicha fikringiz? Bo'yicha penthouse'ni o'zi gapiradi, как uchastka bergan. Uchastka kerak emas bu kvartirani egasiga. Bu kvartirani egasiga haqiqatda uchastka kerak emas. Manzaradan просто bahramand bo'lib, maza qilib yashaysizlar. Kimga qiziq bo'lsa agar, raqamlarimizga murojaat qilib, kelib ko'rsalaringiz bo'ladi.